Onasini emsa, mana yerda 150 ta qarmoq turibdi. Mana yerda bir поплавочный ga toshi ham yo'q. Nuqul 2 kiloli, 3 kiloli. Qanaqa zamon kelyapti o'zi? San bunday bir ko'tar. Keyin Ko'rinmayapti-da, og'ir. Qodirjon, mang telefonda oling. Meni ko'rsin bu odamlar. Hech bo'lmasa patsa. Mana. Ko'tarib ber. Voy, onangning bir normallik-ku bu. 2 kilo bor-u. Ila chiqarib yuborma lekin. Ey, to'xta. Sal ko'tarib ber. Aka, жилка eski, плетёнка 11 yillik onamiz. Mayda baliqni mo'ljalini qarab. O'lgan ekanda tozasiz ham. O'l, g'itir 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 qilib tishim og'rib ketdimi? Bo'l, oyog'imdan krevetka talayapti. Juningiz yeb qo'ymasa bo'ldi, terib. Patak tushirib. Meni ko'rib bu ham qo'rqib ketdi. Gapirmay turing-da. Ya. Deb tentak zamon kelyapti lekin bor. Besh ketdim lekin toshi ham yo'q bu qarmoq. Aka, beraman desa shunday-da. Voy joningdan. Ila akam, Mahmud akam. Oyog'imga krevetka rosa teginyapti. Amalaga tashlab qo'yaymi oyog'idagi? Sal ko'tarib beringlar, ketib qolgansan-da. Oo. Bizni ko'rib qochyapti-da. Bir olti motormi? Bu qimillamay turaman davobga. Sal ko'ringandan tagiga patsak tiqib oling. Patak tagida-ku buni. Sal ko'tarib ber. Sal ko'tarib bering. Harakat qilyapman aka. Bo'ldi. Ko'tarishga. Harakatni Shoshilmang, shoshilmang. Shoshilmang, bemalol shoshilmang. Shoshilmang. Yerda bitta anavi Xavotir olmang. Muhabbati bormi krevetkani oyog'imni tutib. Shu borib olib kelaymi? Yo'q, to'xtang. Sal charchatsin lekin. O, joningdan. Tu. To'xtang, to'xtang. Narm bo'ladi, vaziyat bo'ladi, xudo xohlasa. Давай. Qarang, Mahmud aka. Tushing, onasini emsin shu ko'ringan paytda. Tushyapman, ukajon. Nima qilay yana? Pampersim ham to'rtib qoldi. Voy joningdan. Блядь, поплавка tushgan baliqni qarang ahvolini. Demak, suv tepasida yuribdi ekanda. Короче, o'zi kelar. Tagidan olyapman-ku, qanday suv tepasida yuribdi. Донка da bo'yapti. Просто chekkada kalit qildim. Давай, опускай. Bo'ldi. Shoshmay, charchayapti. Bo'ldi. Yutdi, yutdi. Ey, Mahmud aka, siz toza o'zi patsaga kirishini xohlayapsiz deyman-da buni. Joningdan. Joningdan, trofey. Abdukomil. Voy joningdan aka. Buni qara. Bu onangning bu necha kilo? 3 kilo bormi? 2 kilo bormi? Поплавочный ga. Ana, Ili akam. Mana onasini emsin necha kilo Mana bu? oyoq. Nima bu? Детский oyoq bo'lib qoldi oldi. Mana kirchokchani qara. Voy onangning. Ilgan joyini qara buni. Bo'ylarni ham qara ahvolini. Mana toshni qara, mana toshni. Mana toshni qara. Eng eski плетёнка. Mahmud aka yuribsiz-da karpavi ko'tarib. Bo'ldi, hamma поплавочный qiladi. Ertadan borib Ikkinchisi bu поплавочный ga. Bu joningdan. Rasm uchun. Sikamanda. Похуй. Bunaqa baliq bilan ko'tarang tushsa ham bo'ladi. Молодец, Ili aka. Sal bundoq turing. Sal betingiz ko'rinsin. Quyosh betingizga tushsin. Past ko'rmasin, ko'rinmasin. 2 kilo bormi? Tirjang. A joningdan.